Assalomu alaykum aziz obunachilar. Barchalaringizga mana shu kirib kelgan roza Ramazon oyi bilan chin qalbimizdan muborakbod aytamiz. Albatta yurtimiz tinch bo'lib, osmonimiz musaffo bo'lsin. Siz tomoshabinlarimiz uchun biz qo'ldan kelgancha bir jup mana shu Ramazonni tabrigimiz bor. Qani boshlaymiz. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni quvontirib. Ramazon keldi, Ramazon. Safar qiling yoronlar, xatmni qiling Qur'onlar. Yordi borsin shaytonlar, Ramazon keldi, Ramazon. G'aflat oyi emas bu, nafrat oyi emas bu, rahmat oyi demak bu. Ramazon keldi, Ramazon. Ramazon keldi, Ramazon. Muborak bo'lsin Ramazon. Rahmat. Albatta aziz obunachilar, aziz tomoshabinlar, yana bir bor Ramazon oyi muborak bo'lsin deymiz. Biz mana roza Ramazon oyi bo'lishiga qaramasdan chiroyli sovg'a ulashish jarayonida bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Roza oyida ham faoliyat olib boryapmiz. Mana shu tug'ilgan kunlaringizni ko'taring kayfiyatda qilib, albatta siz xohlasalaringiz kechki paytdami yoki kunduzi bo'lsangiz borib chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Albatta do'stim mana shu Tanshirbek adminda o'zim bo'laman. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Bag'ini bosaveramiz mana Ramazon oyida ham chiroyli onajon degan yozuvlarimiz bor. Kechga hal ko'rsatib boramiz. Ko'rib kuzatasizlar. Qolganini chiroyli qilib o'tkazamiz. Mana yigitlar bilan hozir uzga syomka kelganmiz. Bag'ini ketdik, boshlaymiz. Ramazon keldi, Ramazon. Ruda ayomingiz muborak bo'lsin. Aziz obunachilar, yana biz yangi ko'rsatuv olish jarayonida albatta Yakkabog' o'z qishlog'iga tashrif buyurdik. Primov Ortiq akan xonadonlaridamiz. Bu yerda muhabbat onamizning tug'ilgan kunlari munosabati bilan ularga chiroyli sovg'alar bilan kelganmiz. Albatta tug'ilgan kunlarni ko'taring kayfiyatda esda qolarli qilib o'tkazib beramiz. Bizning kanaldan uzoqlashmaymiz. Bir dona like bosib qo'y, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizda faqat zo'rlari bo'ladi. Qani endi onajonimiz davramizda bo'lsalar, taklif qilamiz onajonimizga. Chiroyli guldastamiz bor, taqdim etamiz. Jannatim onam degan guldastani Ravshan buvamizlar beradi. O'zim topshiraman, avtobusdan soat 9:00 o'tdi. Endi ro'za ayollarida singlimjon, umringiz uzoq bo'lsin. Baxtli bo'ling. Rahmat. Mana shu Yusufdan o'g'lingiz nomidan mana shu jannatim onam gulini taqdim etamiz. Omon bo'ling, omon bo'ling. Mayshi davra qatnashchilar, qarsak chaltiramiz, nabiralarimiz bilan birgalikda ko'taring kayfiyatda qilib o'tkazamiz. Onajonimizni umrlari uzoq bo'lsin, Allohim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib bering. Albatta Ortiq aka bilan xush chaqirib, farzandlarni, nabiralarni hamisha huzur halovatlarini ko'rib yuring. Yuragimga sig'may qolganda armon, taqdir azoblari quritsa darmon. Men uchun hamisha sherik mehribon, yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajon. Azizam monisim alomatligim, duogoy iymoni salomatligim. Jannatim sizniki qiyomatligim, umringiz ziyoda bo'lsin onajon. Onajon tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun qarang 24-mart, mani onamni ham tug'ilgan kuni aziz obunachilar, aziz tomoshabinlar. Albatta. Rahmat. Onajonim bilan mana bir kunda tug'ilgan insonlar ekan. Albatta yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Albatta qo'shaloq kunlar. Mana shu roza Ramazon oylari muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Endi esa yana navbatdagi sovg'amiz bor. Qani Ravshan bobomiz yana o'zlari topshiradi onajonimizga. Chiroyli uzuklarmidi? Endi bizga uzuk, uzuk kelgan. Yo, kelinga beramiz. Qani, kelin qani kelin. Eshit o'ylasa Yusufjon oilasi ana shu tilla uzukni Yusufjon beryapti. Ana shuni taqib qo'yadi. Onajonimizga qani? Qani? Qarshi oladilar. Mana ham yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Onajon sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Onajon, sir bo'lmasa necha yoshdasiz endi?
bo'lsa men bilmayman. Mayli. Mani onam 58 yoshda qarshiladi bugun, mana xudo xolasa. Ona, siz bilan tengdoshmi? Qarang, onam bilan tengdosh ekansizlar. Allohim, umrlaringiz uzoq bo'lsa, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, Allohim. Mana shu farzandlaringiz vaqtiga sog'omon bo'ling. Musofir yurtda ishlab yurgan albatta o'g'lingiz Yusuf akani Alloh hamisha panohida asrab, ishlariga baraka bersin. Allohim, mana shu xonadonlarda yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Ana endi tug'ilgan kuningizga tortlar ham bor. Mana shu tort ham sizga bo'la onajon. Hayotingiz, umringiz bundagina mana shu tortda shirin go'zal bo'lsin. Mana operator sizga ustimiz ko'rsatib boradi. Yaxshi kunlar bo'lsin. Endi G'aybullajon ukamiz siz uchun bitta ashura qilib bera ona. Bugun tug'ilgan kuningiz. Mani onam uchun ham G'aybullajon. Qani, marhamat. Bugun onamning tug'ilgan kuni, onajonimning tug'ilgan kuni. Bizni dunyoga keltirgan aziz mehribonimning tug'ilgan kuni. Aziz mehmoni, o'g'il qizlarning oraq ichadi. Siz uchun sog'a qilay dunyoni. Onajonimning tug'ilgan kuni, mehribonimning tug'ilgan kuni. Yayrasin qulona, qutlug' tunda to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Yayrasin qulona, qutlug' tunda to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davron o'ylay tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davron o'ylay tavallud kun muborak. Ey rahmat. Qarsa qani mehmonlar bor davramiz, opalarimiz qanday jon bo'lamiz? Yaxshi kunlar bo'lsin. Onajon xursandmisiz? Kutmagandingiz-a bu narsani. Aytmagan-a sizga? Aytmagandi. Hayajon qanday ona? Gap yo'q. Onajonim hayajonlangandi. Ona necha yoshdasiz desam, o'zim ham bilmayman. Albatta, bu xursandchilik. Yaxshi kun muborak bo'lsin deymiz. Nevaram dunyoga keldi bugun. Yo'q. Ana albatta yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Katta o'g'ilmi, qizmi ona? O'g'ilmi? Onamning qizlarini farzandlari o'g'il ekan, albatta. Qo'chqorli o'g'il muborak bo'lsin deb bo'lsa, umri bilan bergan bo'lsin, katta o'g'il yigitlar bo'lsin. Mana shu elimizni, xalqimizni koriga yaraydigan ota-onasini baxtiga sog'omon bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Ana endi mana shu Yusuf akamiz prama efirga chiqyapti ekan albatta. Telefonga tabriklaydi. Chiqalmadi. Bugacha onam o'zidan so'z olib turay, mayli. Endi hayajonlanib ona, yana ayting ona, qanday bo'lyapti o'zi? Yaxshi. Rahmat o'g'lim. Meni shunchalik hurmat qilsan, senga katta rahmat. O'tgan yili ham tabriklaydi. Rahmat o'g'lim. Biringa ming, mingga millionlar qo'shilsin, trillionlar qo'shilsin. Umring uzoq bo'lsin. Kelin mana baxtli yasha, bola chaqangni huzur halovatini ko'rgin. Men juda xursandman. Til ojiz. Bir narsa deyishimga til ojiz. Rahmat o'g'lim. Rahmat onajon. Sog' bo'ling, aytganingiz Allohim hamisha sog'omon bo'la yuring. Endi ona qarang, o'tgan yili ham tabrikladi deysiz-ku. Bugun ham tabriklagan bo'lsa mana, xushaloq kunlar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Har bir farzand niyat qiladi. Allohim mana shu Yusuf akamiz ham niyat qilgan, mana shu otajonimni, onajonimni haj safarlariga, umra ziyoratlariga ham yuboraman degan. Endi xudo xolasa bu safar katta sog'i mana shu bo'lsa kerak endi. Haj safarlariga borib, hoji ona bo'lib keling, hoji otalar bo'lingizlar. Endi ortiq akamizdan ham chiroyli mana ni eshitolamiz bizning kanalida Ashadiy muxlis ekan. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Marhamat, keling endi mikrofonga ortiq aka. Marhamat, tabrik so'zini ham. Ona jonisi tabriklaymiz. 100 oshib. Biz olmizga kirdik endi. Yusufjon senga ham katta rahmat. Sog' bo'l. Ishlaring omadin bersin. Tug'ilgan Hasanga ham salom qilib qo'y. Rahmat ortiq aka, sog' bo'lingizsan. Umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Ota-onalarimiz sog' bo'lsin. Ota-onam sog' bo'lsin. Duo-g'uylarim omon bo'lsin. Ey Xudoyim, o'zing asragin.
ota onam sağ bo'lsin. Güzel qilib butun olamni nuriga bezab ko'ngil xolamni. Duo qilib jajji bolamni duo yo'ylarim omon yursin. To'ylarimda bosh bo'lsinlar, 90 yuzda yosh ko'rsinlar. Yonimda safdosh yursinlar. Duo yo'ylarim omon bo'lsin. Onajon sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Otaxonimiz bilan, o'sha ortiq akamiz bilan hamisha qo'shaqari farzandlaringizni, nabiralaringiz hamisha huzur halovatlarini ko'ringizlar. Ana endi mana tabrik so'zlarini eshita olamiz. Marhamat. Gapiringizni. Onajonimiz nabiralari Asilaxon bitta tabriklamoqchi. Qani, marhamat. Hoji bo'jan bo'ying, bo'jan. Bobam hoji bobo bo'lsin. Ey rahmat, mashhur. Albatta niyatlaringizga yetsizlar. Mana shu Asilaxonim katta qizlar bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman-da. Tug'ilganingiz bilan katta tabriklayman. Ey rahmat, katta qizlar bo'lsin. Buni tug'ilgan kuniga ham keluvdim-da. Nima olib keluvdim qizim? Ayiqcha. Ayiqcha olib keluvdim. Kimni qizi bo'lasiz? Mani. Ravshan bobom. Ravshan bobom. Ravshan bobomni qizi bo'yaman. Katta qizlar bo'lsin. Albatta aziz tomoshabinlar, bu xonadonga biz oldin ham kelgandik. Mana yana onajon sog'lik kunlari munosabati bilan kelib turgandik. Sog' bo'lasizlar. Mana shu Asilaxon qizimiz ham katta qizlar bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Salom alaykum. Yaşasın. Men Mujon tabak ama buadan. Siz tabak ama tuğunoniga bua Mujon. Siz tabakdan tuğunoniga bua Mujon. Kapı tırıqıp gidemem dedi. Yaxshi, rahmat. Opajon tabriklayman seni. Rahmat, sizga tilaklarimni uchun onamni, onajon tog'ga kirib bilan tabriklayman. Sizlarga tilaklarimdan bilan qo'sha qaring. Opajon sog' bo'ling. Ishlaringizga hamisha Alloh baraka berib, hamisha Allohning panohida bo'lib yuring. Roza, Ramazon oylari muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'p, mayli, rahmat. Ana endi davom etamiz. Shuh ashullarga navbat beramizda. Endi mana shu ortiq akamiz aytgandek, bizga obunachimiz ekan, qo'llab-quvvatlab like ayamay bo'lsa ekan, iltimoslariga binoan endi xorazmcha aytib beramiz. Birinchi obunachilarimiz. Ey yashil. Rahmat. Ana endi davom etamiz. Qani onajonim, endi davraga xiromita o'yinlarga tushirasiz ortiq aka bilan birgalikda. Shuxidan deyapti, shuxidan qilib bering. Shuxidan bo'ldi. Xorazmchani so'radi. Faqat xorazmcha lazgi shuxidan bo'lsin. Ortiq akamizning talablariga buni. Olsa bo'lmas. Yurak baring kuymasa. Ajratib olsay bo'lmas, ola kuz bo'y bo'y bo'y, qora kuz bo'y bo'y, ola kuz kalbarida, qora kuz bo'y bo'y. Hali bo'lsin, yashay. Ortaga kelib davra bo'lsa, o'zlar birgalikda. Ara kız boy boy boy, ara kız boy boy, ara kız boy boy, ara kız boy boy.
bar bandasi. Söyle bana ey güzel, kimdi sevar yar sen? Ala göz göy göy, ala göz göy göy, ala göz dal dal dal, ala göz göy göy. Hey!
rahmat. O'ynab charchamaylik, hamisha sog' bo'laylik ilohim. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lib, mana shunday tinch yurtlarga albatta bayramlar yarashadi. Onajon, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Allohim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib, albatta 60 dan oshing, 70 ga yeting, 80 dan sakrab 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib, 150 yoshlarni ko'rib yuring. Rahmat. Mana shu ortiq aka bilan qo'shchaqarib baxtli bo'lib, farzandlaringizni, nabiralaringizni hamisha huzur-halovatlarini ko'rib, xonadonlaringizda yaxshi kunlar ko'p bo'lishini tilab qolamiz. Endi kam bo'lmadimi? Xursandmiz onajon. Bo'ladi. Ey, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Azmiz, astomoshabin, mana ko'ryapsizlar, kech bo'lsam keldik. Ha, mehmonlar endi ketib qopti-da, dedi. Endi o'zimiz qizdirdik, ko'rdilar. O'yinda ham o'zimiz, boshqa xizmatda ham o'zimiz. Ortiq voniya bir-birini o'ynatdik oxirida. Singlimdan baxtli bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha mana shunda xonadoningizda to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin. Endi elijon yakunlaymiz. Albatta, niyat qiling yomon bo'lmasin, orzu qiling armon bo'lmasin, yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin, mana shu bugungi tug'ilgan kuningiz onajon muborak bo'lsin. Allohim sog' salomat bo'lib yuring. Xonadoningizda yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, albatta. Aziz tomoshabinlar, shuning bilan bugungi mana shu Yakkabog' tumani o'z qishlog'iga tashrifimiz o'z nihoyasiga yetkazamiz. Albatta, xayr demaymiz, sizning xonadoningizda mana shunday yaxshi kunlarda xizmat qilishda charchamaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Ramazon muborak bo'lsin. Rahmat sizlarga, rahmat. Kelganlaringiz uchun rahmat. Umrlaringizdan baraka topasizlar. Bundan keyin ham ishlaringiz rivojlanib, bundan ham kengayib ketaversin. Rahmat sizlarga. O'g'lim, senga ham rahmat. Ravshan Norov. 100 million marta lek bo'lamiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ovozingizni bersin. Charchamaysizlar, charchamaysizlar. Sizlar eng bizni yaxshi ko'radigan kanalni qo'llab-quvvatlaydigan yigitsizlar. Charchamaysizlar hammalaringiz. Rahmat, rahmat. Rahmat sizlarga. Baraka topinglar. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Kel, buni qo'shaqaringlar. Ko'proq qo'shaqa reklama qil.